Mingillarki turli xalqlar asalni o'z tabobatida qo'llab keladi. Endi zamonaviy olimlar bu qatorga asalari zahrini ham dadil qo'shishmoqda. Asalari zahri laboratoriya sharoitida kuchaygan ko'krak saratoni to'qimalarini o'ldirgani aytilmoqda. Asalari zahridagi melitin moddasi ko'krak saratonining davolash eng qiyin bo'lgan ikki xilga qarshi qo'llab ko'rilgan. Biri 3 karra negativ ko'krak saratoni, ikkinchisi esa HER2 saraton turidir. Bu ko'krak rak turlari odatda jarrohlik, radio yoki kimyoviy terapiya yordamida davolanadi. Shunda ham inson hayotini har doim saqlab qolish imkonsiz. Endi esa asalari zahri bu saraton turlarini davolashda kelajakda kimyoterapiyasi yoki jarrohlikka katta o'rin qoldirmas degan umid tug'ilmoqda. Avstraliyalik olimlarning o'tkazgan tadqiqotlariga ko'ra, quyuqlashtirilgan asalari zahri 1 soat ichidayoq saraton kasali to'qimalarini o'ldirgan va bu jarayonda sog'lom to'qimalarga zarar yetmagan. Olimlar yana bir narsani topganlar. Ari zahridagi melitin moddasi o'z holicha ham saraton to'qimalari o'sishini to'xtatishi mumkin. Olimlarning bildirishicha, so'nggi kashfiyot bir narsani ko'rsatadi. Ya'ni ba'zi bedavo dardning davosi shundoqqina tabiatda, yoningizda bo'lish ehtimoli katta. Ko'krak saratoni ayollarning eng katta qotil kasalliklaridan biri. Hozircha asalari zahri faqat laboratoriya sharoitida ish bergan. Asalari zahrini saratonni davolash jarayonidagi muhim vositaga aylantirish oson va tez kechadigan jarayon emas. Bu uchun hali ko'p tadqiqot va sinovlar zarur.